Happy birthday to me. Hammaga salom. Bugun 7-avgust. 7-avgust kuni men tug'ilganman. Qaranglar, sizlar uchun ham shlapalar kiyib oldim. Sekin shlapamizni yechib qo'yamiz, chunki biz seryoznimiz. Hozircha shunaqa bo'lib tursin. Bu video chiqqan bo'lsa, men yangi obzor olgan bo'laman. Men sizlarga bugun yangi rubrikaga syomka qilyapman. Bu tortni obzori. Bizda tortni obzorida 5 ta kriteriy bo'ladi. Hammasini ketma-ket etib ketaman. Bugun tug'ilgan kunim bo'lgani uchun tort zakaz qildim. Tort haqida rosa undan oldin o'yladim, nima tort qilay, tort qilmaymi, kimdan qilay zakaz, qaysi konditerskiydan olay deb rosa o'yladim, chunki bizda hozir tortchilar ko'p. Yana menga yoqadigan nachinkalar qiladigan tortlar ko'payib bormoqda. Shuning uchun rosa o'ylandim, kimdan zakaz qilay deb, chunki menda wish listim bor. O'sha wish listdan bitta konditerskiyni tanlab zakaz qildim. Qaranglar, gullarim chiroylimi? Chiroyli. Sizga yoqadigan bo'lsa, izohda yozib ketinglar. Albatta, bu videoni ko'rishdan oldin sizdan bitta podpiska va like. Endi esa obzorimizni boshlaymiz. Bugun bu videoda men sizlarga Lolita Art Cake konditerskiyga obzor qilib beraman. Men bitta yozib ketaman nomini, yoki bu yerda yozib ketaman, xatga yozib ketaman, yoki bunday yozib ketaman. Men tug'ilgan kunim bo'lgani uchun, o'zimni xursand qilish uchun ham o'zimga yoqadigan vkusli tort zakaz qildim. Tortimni dizayni oddiy, minimalistichniy. Sekin birinchi kriteriyadan boshlaymiz. Bu servis. Servis haqida aytib beraman hozir. Bizda zakaz qilish uchun men Lolita Art Cake'ni Telegramga yozdim. Aytib ketaman, men tushunmadim, bu bitta qiz tort pishiradimi yoki целый konditerskiy sexmi? Ulardan ham so'ramadim. Sizlar bilsanglar izohda yozib ketinglar, bilmasanglar ham yozib ketinglar, bilmaymiz. Men zaraniya ularga yozuvdim, 2 hafta oldin mana shu kunga men zakaz qilmoqchiman, chunki ko'pincha Instagramda bizadagi konditerlar nimagadir nachinkalarini qo'ymaydi yoki qo'yishadi video qilib. Menga eng qulay variant bu rasm va opisaniyasi. Mana bizada qizil baxmalni ichida qizil biskvit shokoladni, krem chizli krem, qanaqadir konfetyur. Mana shunaqa qilib yozib ketsa juda qulay. Videoga olib nachinkalarni qo'yishsa qulay emas. Shuning uchun men ularni Telegramga yozdim. Esimda yo'ladi, Instagramda nachinkalari bormi, rasmda yoki yo'qmi. Menga srazu javob berishdi. 9 xil nachinkaligi bor ekan va ichida hammasi menga yoqadigan. Yana aytib ketmoqchiman, bu konditerskaya ko'proq musuviy tortlar qilishar ekan. Musuviy tortlar nachinkalari bor edi, Instagramligida esimda bor. Vashi chotki yegim kelib ketdi, lekin men oddiy klassik tort zakaz qilishga qaror qildim. Xudo xolasa, bu obzor yoqsa, qachondir yaqin orada musuviy tortlarga ham obzor qilib beraman. Sizlardan yana bitta izoh qilaymi, qilmaymi? Men nachinka tanladim. Nachinka tanlashimdan oldin sizlarga aytib ketmoqchiman, qaysi mazalar menga yoqadi. Menga juda yoqadigan bu shokoladli tortlar, krem chizli krem menga yoqadi. Qaymoqli krem uncha yoqmaydi, chunki qaymoqli krem menga nimagadir juda ham yog'li tuyuladi va sari yog'li ham krem menga yog'li tuyuladi va menga juda ham yoqadigan nachinkalar bu har xil vafelli kroshkali, ichida xrushtashi so'yib bo'ladigan. Faqat Snickers emas, Snickersga men 50-50 men jayash ko'rmayman va yana vishnya shokoladni вообще yoqtirmayman, chunki men uchun vishnya shifonoviy biskvit bilan zo'r ketadi yoki vishnyoviy pirog bo'lsa zo'r, chunki shokoladli tort o'zi og'ir, yana ichiga juda ham yarki vishnyoviy nachinka qo'shilsa, men uchun bu og'irlashib ketadigan tortlardan bittasi hisoblanadi. Menga молочный shokolad, конечно, ko'proq yoqadi, горький ham yaxshi ketadi tortning ichida. Shokoladli krem, oddiy vanilniy krem chiz, zo'r karamelniy tortlarni yaxshi ko'raman. O'sha vafelniy kroshkalarni yaxshi ko'raman. Yana har xil yong'oqlar bilan ham zo'r ketadigan tortlar bor. Aytib ketmoqchiman, menga ko'proq monotonniy vkusli yoqadi. Servisga qaytsa, ularda 50% predoplata bilan tort qilinar ekan. Predoplata qildim va tortimni qilishni boshlashdi. Servis oddiy, muomalasi yaxshi. Shuning uchun 4 ball qo'yaman 5 dan. Nimaga 4 ball?
birinchi navbatda bugun ertalabdan yozadi deb kutuvdim. Ular menga xatga dostavka qilish kerak, yana har xil boshqa detallar bo'yicha o'zligi yozadi deb o'yladim. Ular menga yozishmadi. Men o'zim ularga yozdim. То есть inisiativa mendan birinchi baribir borayotgani uchun 4 ball qo'yaman. Keyingi kriteriy dostavka. Dostavka Yandex yoki Millennium orqali oddiy dostavka. Tortni men Millennium orqali yuboringlar dedim, chunki Yandexda ko'pincha konditsioneri yo'q, dostavkasini tort kelguncha bu probkada bu ustida erib dabdalasi chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun men Millennium so'radim. Dostavkaga ham 4 ball qo'yaman. Nimaga 4 ball? Chunki men katta tort zakaz qilgim kelib qolsa-da, keyin men o'zim borib olib keta olmasam, ular qanaqa qilib garantiya beradi dostavkada tortni dabdalasi chiqib ketmasligiga? Savol. Shuning uchun 4 ball. Tortni ham oldim. Keyingi kriteriy esa upakovka. Upakovka. Ko'rishingiz mumkin, upakovka bazaviy, lentaligi low art cake deb yozilibdi, brendированный lenta. Oddiy korobka, yaxshi baqat o'ralgan upakovka. Shuning uchun upakovkaga ham 4 ball qo'yaman. Endi esa tortimizni o'lchaymiz. Kriteriy vес. Birga unpacking qilamiz. Ishonasizlarmi yo'qmi, birinchi marta men o'zimni tug'ilgan kunimga shunaqa tort zakaz qilishim. O'tgan yili ikkita pirojnoy zakaz qilgandim. Birga erimlar bilan birga choy ichgandik. Vau. Op. Naborat bo'lib qopti. Bizada tarozam bor. Tortimiz 1,5 kilo bo'lishi kerak edi. Hozir o'lchaymiz vesini. Ko'rinmayapti-ku. Bunda qilib turamiz. 2 kilo 100. Podloshkani olib tashlaylik, 200 gram, 1,5 kilodan oshgan. Ves uchun 5 baho. Endi esa dizayn. Ko'rishingiz mumkin, juda ham minimalistik shunday dizayn zakaz qildim. O'ylayotgandim, lambet qilaymi yoki yo'qmi. Lekin lambet hozir hamma qilib yotibdi. Shuning uchun lambet qilgim kelmadi. Oddiy tort xohladim, oq rangda bo'lsin deb, chunki meni yaxshi ko'radigan rangim bu oq. Va ko'rishingiz mumkin 24. Ha, men bugun 24 yoshga to'ldim. Dizayni referens qo'yib ketaman. Shunaqa bo'lishi kerak edi, lekin referensda 24 mastikadan qilingan edi. Men mastika qilmaylar dedim, shokoladni son qilinglar dedim. Shuning uchun sal boshqacharoq bo'lgan. Выравнивание haqida aytsam, tepasi tekis emas. Mana sizlar ko'rinmasa kerak. Bunday qilamiz-da. Ko'rasizlar, tekis emas. Va ma'mutida ham har xil neakkuratный выравнивание bo'lgan. Chetlarida ham qarasak, qanaqadir tochkalar bor tortda. Bitta kameram, shuning uchun sizlarga yaqinlashtirib ko'rsatyapman. Va unda tortga qarasangiz, sonini kattalashtirgingiz keladi. Bo'ldi. Mana shu 3 ta narsa menga uncha yoqmagani uchun тоже 4 ball qo'yaman. Mana shu narsalarning ustida ishlashsa, вообще ideal tort bo'ladi. Baribir tortning mazasi chotki bo'lsa, bu qolgan narsasiga uncha qaramaysiz. Shuning uchun hozirgi kriteriyimiz maza yoki ta'm. Men sizlarga aytib ketdim, qanaqa nachinkalar yoqadi menga. Ularda shokoladniy nachinka bor edi, kofeyniy raf bor edi va yana bitta Ferrero degan nachinka. Undan tashqari yana boshqa zo'r nachinkalar ham bor edi. Lekin o'zim tug'ilgan kunimga zakaz qilganim uchun qanaqadir kofeyni, shokoladni, karamelni olgim keldi. Shuning uchun bizda bugun kofeyniy tort bo'ladi. Kofeyniy rafli nachinka zakaz qildim. Tortimizni kesamiz. Ustida покрытие ganash. Ganash sal erishib boshlabdi. Mana трескаться qilyapti. Ну, ладно. Menga ganashli покрытие juda ham yoqadi. Vau, razrezi cho'tki.
bizada hozir orqa tomonda zritellarimiz o'tiribdi и главный degustator ham o'tiribdi. Tortimizni razrezi juda chiroyli, ustida ganash sal erishib boshlabdi dedim. Hozir birga tatib ko'ramiz. Baribir tortda eng главный kriteriyasi bu mazza. Hammasini bittada o'zi tatib ko'rish kerak. Bunday qilamiz. Og'zimga sig'adi deb o'ylayman. Juda ham mazali tort. Mana karameli, zo'r, tягучий. Biskvitlari влажный. Lekin menga sal shakar kamroq bo'lsa zo'rroq bo'lardi. Ganash erishib boshlagani uchun ganash uncha mazali emas. Mana hozir отдельно ganash tatib ko'ramiz. Ganash o'zini mazasi yaxshi, lekin erish boshlagani uchun sal jирныйroq qilyapti. Tak menga tortning mazasi yoqdi. 10 balldan men 8 ball qo'yaman. Hozir men mamma sonini tatib ko'rmoqchi edim. Mana yeb ko'rdim ham. Bu belgiyskiy shokolad emas ekan, konditerskая glazurь. Xafa bo'ldim. Shuningdek, Lolita Art Cake konditerskiy mana shuncha ball yig'di. Bu obzor sizga yoqqan bo'lsa, izohda yozib keting. Yaqinlaringiz bilan bo'lishing va albatta like qo'ying. Xayr!